Bize bir aşımız var. Bol derte gelmeyeceğimiz. Öz zateki. Dedem bile hali gelmeyeceğim yok. Derte gelmeyeceğimiz. Menge pul gereği dedim öz zateki. Ona mı mazaları yok? Dekil etme. Yes, sizi karın yok ya. Adam podam meseken zeki. Sorgan izde bir gendi mi? Şuna kıyam buladı mı adam degeni? Ne mi diyorsun? Öz zateki. Eğer yeri kesin bilisi gibi yeri var ama bildiğin mi? Pul da beni ake, John ake, John. Buldu, topkanı ola sen indi. Ya, ake John sizi işen gendi mi? Assalamu aleyküm, hürmetli tamoşabinler. Hoş gelipsizler, Alişir Navoi namundagi kino teatr. Cennet makon yurtumuz payitahtı Toshkent. Bugün u gözünü kontra derecede güzelleşip gittiler. Eski şahar. Bugün onun namı yine eski şahar. Çünkü o közünü kuantırar derecede güzelleşip, özgürüp gitken. Siz aziz tamoşa menge namayiş etmakçı bugün filmimiz vakiyaları hem aynen eski şahar'da sabır bu. Men şu filmini artırımen, sizge film devamında hamrohlik kılırım. Çünkü filmimiz kahramanı Dilafruz, tabiatten şuh, kaddar, çöp geçer. Bunu şundan bilişiniz hem mümkün ki. Mahallasida yangona motosikl minadigan qiz. Ha, u yig'ib to'plagan puliga motosikl sotib olgan. Lanet motosiklini uçur! Bu nasıl bu? Kız bana ki bana motosikl kaydan miye sol gel varız? Kaçan adam olasın? Kaytarma! Vay dede canım akıldı, menge yok adı motosikl kaydaş. Bu nasıl? Kız bana motosikl kaydıydım ha? Gece bana monüs kalanı haligi... Tavuğunu ayağı bas gitti. Acab boptu, tavuğunu bas gitti. Vay monüs kalanı tavuğunu ozu yolumdan çıkıp durgen dede dede. Senin parasatiğin var mı? Tert yürgende kure. Biz koşup ayağı indi yürümür. Ayı, ay deyendi. Boptu cimbol. Hem motosikliğinden vurguldum seni. Ozu çolağıdı onu tavuğu. Başımı arttılarım. Mena min martta aytayapman. Kulak solmayapti. Törletken. Sen kızga min martta aytib motosikl haydama dedim. Kulağınga gap kiradimi o'zi yo yo'qmi? Men motosikl bo'lmay har balo bo'l. Yib turqi qursin mana, mana. Yib turqi qursin. Hey, hatun! He? İşleyipkenlige çoğap kimiysen mi? Hazır. Soval, dünyanın en boy adamı kim? Bunu ne mi etmiydi? Vay! Ha? Hey! Sultan! Vay! Bilmedim dede. Bilgin diye gel. Bana dede canısı. Anne. Keldiz boyu. Vay!
Nima qilyapsan, o'g'li? Voy qorayapman. Ko'rmayapsanmi? Dadasi, o'rgatsangiz bo'lmaydimi? Bunaqa qilishmaydi-ku. To'xtab tur. Voy voy voy. Qoch. Rayhon boshqa konsert bermas ekan. Rayhon bilan nima ishim bor? Kelib loyimi tepib berarmidi? Ana, ko'rdingmi? Uning o'rgatganman qancha? Mana endi senga o'rgatyapman. Ha. Ko'rdingmi? O'rgan, galaba. Bu chuqur ham ozgina kengroq qilib qazish kerak edi dadasi. Bizaga bo'laveradi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hey, hey. Mana. Endi shamollab qolasan. Ko'rdingmi? Ana shunaqa onangga o'xshab yaxshilab tepdim. Hop, tepib, tepib. Oyo chiqing, bo'ldi, o'zim tepaman. Ey, ey. Ehtiyot bo'lgin, chuqurni kattaroq qilib olgin. E, bo'ldi, xe. Aql o'rgatmasdan borishing xe. Choyini olib keldingmi? Mana dadasi choy. Xo'p, to'xta. O bola. Bo'ldi, tayyor bo'ldilar. Sol. Xo'p. Orqamdan yur. Xo'p, hozir. Hamma ish meni bo'ynimda. Yo'q, bo'ldi nima? Orqamdan yur tez. Xo'p, mana ketyapman. Mana. Xo'sh. Ana. Oy, suvlar, suv ber, suv ber. Xo'p, dedim-ku dada, xo'p. Tort yaxshilab. O menga qara. Yaxshilab bergin deyapman. Kelvar. Dada, nima ko'rdingiz? Ay dadasi. Nima qilyapsizlar o'zi, a? Nima qilyapsizlar? Ko'rmayapsanmi, loy o'ynayapmiz. Qo'ysangiz-chi. Ey, tur o'rningdan. Ey, tovba, tovba. Mana. Mana bunday qiladi. Ko'rdingmi? Ha. Yo, sen ko'rdingmi? Ko'rdim, dada. Yaxshilab onasi. Yaxshilab. Rabbaraga top. Hoy. Qo'ling dard ko'rmasa, mana bu joyga qo'yib ketdi. Yaxshilab. Ko'rdingmi? Mana. Bu tandir shunday tandirki. Mana. Mana. Otamdan qolgan yodgorlik bu. Ha. Shu nima o'g'lim? Tandir bizga kerak emas-ku, dada. Nima kerak emas ekan? Ha, undan ko'ra uylantirib qo'ying, keliningiz gazda pishirib beradi o'sha nonni. Nima qursin? Mana senga. Mana senga. Bo'ldi, dadasi bo'ldi. Niye qursin seni? Tandir nima kerakmiş? Rostini aytdim-da, dada. Jim. Seni nima kerakim bor, tandir kerak emas bo'lsa? Nima qilasan, dada, ni jahlini chiqartirib? Jahllarini chiqarmadim. Otamdan qolgan yodgorlik bo'lsa. Qo'ying dedim. Bilasanmi? O'zbekning xonadonida tandir bo'lmasa, bu o'zbek xonadoni emas. To'ppa-to'g'ri. Bu tandirda neyni nonlar yopilib, neyni to'ylar qilingan. To'g'ri aytasiz. Bilaman. Tandir kerak emas deydi. Bilaman. Buni hamma bilish kerak. Bilasanmi? Tandir bor xonadonda qutbaraka bo'ladi. Tejamkorlik bo'ladi. Fayz baraka bo'ladi. Avloddan avlodga o'tib kelayotgan meros bu. Xotin. Buni ichib bir kalla intiqsang, chunona maza qilasan. Hozir. Voy o'lay. Buniki ham boshqacha. Ohangi ham boshqacha. Mazza qilasan. Kelintiq. Voy dadasi, rostdan ham jimjit. Maza. Voy dadasi, sovchilar kelish kerak edi. Voy tez bo'ling, siz ham kiyining. Esimdan chiqmasa, bog' tagiga chiqib ko'rmaysanmi? Voy sovchilar, voy voy o'lmasam, ey. Voy voy voy, ey, oyoqda tegdi o'ralashmay o'la. Oyi? Ha? Qali? Voy, yarashganini o'zing tikdingmi? Kim tikardi boshqa? Voy, o'zim o'rgilay. Qani, o'tirchi. O'tiramiz.
Vay o'zim o'rgilay. Siz holiga dediz ku shunaqa kiyinishimi? Mana tikib kiydim da oyijon. Ana ko'rdingmi? Ko'rdim. Katta qiz bo'lib qopsan. Ko'rgan odamni havasi keladi. Shunaqa qizim borligiga xudoga shukr. Endi qiz bola katta bo'lgandan keyin sovchi keladi, erga tegadi, bola chaqali bo'ladi. Seni ham yoshing ulg'aydi endi qizim. Endi otang to'g'ri aytibdilar. Turmushga chiqadigan payting keldi. Haligi qiliqlaringni yig'ishtirgin, xo'pmi? Bilasam. Hadisi sharifda bobo kalonlarimiz aytib o'tishganda bir tasavvur qil. Daraxtda shaftoli. Mana shu daraxtdagi pishmagan shaftolini uzish gunoh. Agar u pishib, shalob etib ezilib yerga tushib ketsa, unda ikki karra gunoh. Oyi, men shaftoli bo'ldim endi sizga. Qo'yingi bo'ldi-da shaftoli. Topgan gapingizni qarang, shaftoli emasman men. Shaftolisan. Nima qilishim kerak hozir? Shaftolimisan haligi? Shaftoli emasmisan? Mayli, bo'pti xo'p. Katta hovli. Bemalol kelaversin. Men nima qilishim kerak hozir? Nima qilay? Uyga kirib dasturxon tuzat. Xo'p. Manzilni to'g'ri topib keldikmi? Go'sht pishirilyapti. Piyoz bilan birga qo'shib. Hidini. Hey, o'zingizni bosib oling, hurmatli Rustam Xalilovich. Tabaka. Voy! Hakima! Kechirasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Hakima! Oy, lampa. Kechirasiz, uzr. Hakima! Ha, dadasi. Ha? Oy, tanish. Oy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jinnimisan? Qani, marhamat, kiring ichkariga. Voy, yuringlar, yuringlar. Marhamat, marhamat. Kelaveringlar. Ada, ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'lsangiz-chi? Qani? Marhamat, ichkariga. Ehtiyot bo'ling. Tinchlikmi? Qanaqa gap? Senda gaplari bor ekan. Qanaqa bilmadim. Menga aytmadilar. Ye? Ey, Dilafruz? Tushunmadim. Men Pradoda ketaman. Boringlar, ketaveringlar o'zingizlar. Nima qilyapsan? Shunda ketamiz, yuring. Nimaga? Bo'ling tezroq, mashinani o'zingiz hayding. Ey. Menga qara, nima bo'lyapti o'zi? Men Pradoda ketgim kelyapti. Aldayapsan, sen kimnidir kutyapsan. A siz kimni kutyapsiz? Siz kimni kutyapsiz? Nega ketavermadingiz o'zingiz? Men ham kutyapman-da. Ye, ana Muhammadjon kelyapti. Yutibdi. Ko'ring. Taqilatmaysanmi? Yuragim yorvording ko'r. Nima qani Nozim? Nozima, qara dugoningga. Shu yerdami deng? Jinroq. Tinchlikmi, Dilafruz? Kiyimini qara. Chala boks. Kiyimlaringni qayerdan olding? Qaysi bozorda? Cho'sdanmi? Yo'q, Orizordan, ha? O'pdim. Qayerdan olding? Dadam keldilar Amerikadan. Amerikadan? Dadaymi? Etiketkasini ko'rsat. Mana. Voy. Tashavormadim. Otoyu? Jins yo berish kuyalmabdimi dadasi? Amerikaniki? Shunaqa. Dadam eng zo'ri deb aytdi menga. Namuncha qo'ydinglar?
Taze Xitoy-u. Alam qilyaptimi? Pekindiki. Amerika'dan olib kelganlar. Sochilar ham Amerika'dan kelishgandir. Qana omin. Iloha men. Bir ko'rish tanish, ikkinchi ko'rish qarindosh deyishadi, hurmatli Izzat Atakulovich. Nu, nasib bo'lsa, yaqinda qarindosh ham bo'lamiz. O'zingiz qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Amin Allohu akbar. Rahmat. Men sizga aytsam, hurmatli Izzat Atakulovich, bugungi kunda vot kiyovni sochilga kelishi qadimiy urf-odatlarimizga to'g'ri kelmaydi, lekin bizlar zamonaviy odamlarmiz. Shu sababdan kiyov kelinni ko'rishga haqli deb hisoblaymiz. Так что, hech qanaqa xafagarchilik bo'lmaydi deb umid qilaman. Marhamat, choy iching. Rahmat. Lekin ota bobolarimizda qolgan qadimiy urf-odat ham yomon emas, hurmatli Malik Yusufovna. Men sizning fikringizga mutlaqo qo'shilmayman. Kuyov kelinni ko'rmasdan turib, uni ota-onasidan rozilik olishi noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki men o'g'lim yakay yagona. Yakay yagona. Bizni aytdi. Yagonami? Shuning uchun uni kelajagiga befarq qarab tura olmayman. Yaxshi, qani olinglar, olinglar, dasturxonga qarab o'tiringlar. Mana bu shirinliklardan olinglar, qizim o'zi pishirgan. Kechirasiz. Kelinimiz pazandalikdan xabarlari bormi? Voy, ha? Osh deysizmi, chuchvara deysizmi, mosh qichirimi, hammasini qiyvoradi qizim. Osh ham, chuchvara ham, mosh qichira ham, manti ham. Kelinni maqtovini eshitdik. Endi o'zini ko'rsak bo'lardi. Mumkin emas, ko'rish mumkin emas. Nimaga endi mumkin emas? Malika Yusufovna, mumkin dedilarmi? Demak, mumkin. Ochiq qizingni. Bo'l tez-tez. Hozirab chiqadi Malika Yusufovna. Pravilno. Dilafroz qizi. Oye! Xitoyki ekan-ku bu, kiymayman. Kim aytdi? Nimaga meni aytdinglar? Bu jinsini Amerika bilan Xitoy birga ishlagan. Ana, eshitdinglarmi? Qizingizni turmushga beryapsizmi? Ha? Ha, xudo xolasa sovchilar kelishdi. Aka. Adashdan kirishgan. Voy, bu nima deganing, Muhammadjon? Yaxshi qizchi, mahalladan ortmaydi. Voy, voy, voy. Voy, chala boksyor. Seni ana u qoping bor-ku, boks tushadigan qoping. O'sha qopingga ro'mol o'rab o'ylanaver, xo'pmi? Nimaga unaqa deyapsiz? Qani o'g'lim ol. O'zingizni qo'lga oling. Mana. Tabarro. Oling, oling, oling. Ana. Salikam. Mana qizim. Ota. Dadasini qizi. Adami. Adam qizimi. O'g'lim. Nega imtihon topshirganda qotib qoldingiz? Boring, tanishib oling. Yurgizib ko'ring. Xo'p bo'ladi. Bo'ylaringizni o'lchab ko'ring, gaplashib ko'ring. Salom, Qurbon. Va alaykum. Hay hay hay. Bu nima qildi? Nima qildi? Tuzalama yish. Men umuman tushunmadim. Bu nima qilgani? Haligi sal Malik Yusufovna. Bilasizmi, o'g'lingiz sal nozuroq ekan-da. Oyi. Kel o'tir. Qani? Ha, o'g'lim, menga qarang. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Nima qildi? Ketdi dada. Yoqmadimi? Yo'q. Voy sizi. Ha, qo'yingiz ko'chasiga. Xafa bo'lmaysiz, Malika Yusupovna. Qo'limni qaray, sindirib qo'ydi-ya. Izzat Atakulovich. Qizingizga yaxshi tarbiya bermabsiz. Yo, biz eskirik sarxitlarga tayangan holda tarbiyani yaxshi berganmiz. Olib o'tiringlar. Marhamat. Uzr, agar sizni qo'lingizni sal qattiqroq. Bizning oilamizni boshqa oilalardan farqi bu materiyada bo'lgan ba'zi bir kuchlarning ruhiy ta'siridir. Yo'g'e. Bizning oilamiz esa. Naqa ruhiy kuchlar masalasida meni rahmatli oyim yaxshi gap aytganlar. Agarda o'zingdan aqlli ayolga uylansang, boshing ketadi, o'lasan deb aytganlar. Lekin aytganlarini qilmaganman. Afsuski, mana shunaqa gaplar. Nimalar deb pichirlayapsiz? Yo'q, o'zim shunchaki manasi. Bizning oilamiz aql va idrok jihatidan hukmronlik qiladi. Endi bizning oilamizda hamma narsa eskicha, hurmatli Malika Yusufovna. Bildingizmi? Kiyinishimiz ham, yurishimiz ham, turishimiz ham oshiyimiz, mantiyimiz, moshkishiriyimiz,
Onun üstüge diyet bitigen avukat yok bizde. Şimdi mi? Ne mi olsa kellemizde, o şey nasıl ağzımızda. Ha? Doğru mu? Bak, o şey terapisi. Aş tayyor. Bak kızım. Yakmalar aş yapıyor. Bak. Aş sizsek mayli mi? Aş mı? Nergize bilen. Aş. Aş sizsek haz. Cide mi aş? Yürek ol kızım. Ruhsat bir işte. Yürek ol. Tezra aş sizin. Şimdi kapı on biz. Minyam kızım, gel erkek oydu. Biz ne oydu? Bilsangiz agar parhez qilishadi. Ertalab gimnastika qilishadi. Figurani saqlash kerak. Arqonga tirmash kerak. Sizni qizingiz har kuni ertalab 5 marta shu arqonga tushib chiqadi. Eta normalmi? Bu unchalik qiyin emas. Endi kechirasiz, meni qizim sizga sportsmen emas. Har kuni 5 marta arqonga chiqib tushadigan. Bildingizmi? Yoqsa shu yoqmasa katta ko'cha. Keyin undan keyin mototsikl ham haydamaydi sizlarga bozor uchar qilish uchun. Kerak bo'lsa mashina ham haydaydi. Mototsikl haydasa bizga undan ham yaxshi. Kechirib qo'yasiz. Chunki bozor bizning uyimizdan sal naroqda joylashgan. Meni qizim sizlarga xom bo'la olmas. Eskilik sarqitdingizlar. Tarbiyasi yomon deysizlar. Biz zamonaviy deysizlar. Siz bizni haqoratlamang. To'g'risini aytsam, qolloq odam ekansiz. Men qololigim bilan faxrlanaman, bildingizmi? Sizlarga o'xshab zamonaviy bo'lgandan ko'ra qoloq bo'lganim yaxshi. Rustam, Vohid, qani turinglar. Bu yerda boshqa qiladigan ishimiz yo'q. Malik Yusuf buna. Bo'lajak qudalarimiz ham apparati sal mundaroq joyda bo'lish kerak. Bildingizmi? Mana buni ahvolini qarang. Nima bu? Kiyimmi bu? Ha, soch qarang. Babishkasini qarang. Izzat Asadovich, yaxshi ham o'zim kelibman. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bo'lmasa aldanib qolgan bo'lardik. Meni bu yerda sharmanda qilishdi. Oldimga tushinglar. Siz faqat ovqat yeysiz. Bu qoyili. Rustam Xalili. Labbay. Shuna bu qoyili. Qo'ya qo'ying. Ne var? Ha baraka. Ne yapıyorsun? Ne geyin? Yaşlılar, bak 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 bak. Uşlu yok hadi yürüyün. Yani bir test kop gitti. Uzun. Sen şimdi o. Bari yürü. Aş. Aş. Rustam Halilovich. Rustam Halilovich. Malika Yusufovna. Vay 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 vay. Eşim bana kıldı. Poçe. O poçe. Ola. Sultan! Oy! Oh, hala! Kim bor? Hazır! Kim? Men Bahromman! Oy! Oy, Bahrom! O'zing misan? Voy o'zim o'rgilay, bo'ylaringdan aylanay. Assalomu yaxshimi? Voy omonmisiz, omonmisiz? Voy yaxshi keldingmi? Voy bo'ylaringdan aylanay. Uydagilar yaxshimi? Qishloqdagilar yaxshi yurishdimi? Opam yaxshimi? Pocham yaxshimi? Ha, yaxshi yurishdi. Hadicha buvim yaxshi yurdilarmi? Ha, rahmat, yomonmas. O'zing yaxshi yuribsanmi? Qaysi yaxshi yuribdimi? Hey, senga gapiraman. Yana o'qishga keldingmi? Voy, kechagina pochin aytayotganingizlar ko'zlarim qo'rqganida. Moyjon? O'zing yaxshimisan? Yomonmas. Haliga jiyanlarim ham yaxshimi? Qiynalmasdan keldingmi? Bo'ylaring ham chochib ketdi. Nima baqirish chaqirsam, qarindoshing kelgan ekan-da. Assalomu alaykum. Bahrom, yaxshimisan? Pocha, yaxshimisiz? Omonmisiz? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsizmisan? Bu yil kirsin. Ota-onang yaxshimi? Ha. Uzumisan? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Yana o'qishga keldingmi? Ha, shunaqa. Yana kirasanmi? Ha, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha, mayli, ish qil, omadingni bersin. Kirgin, kirgin. Imtihon topshirib, sen charchamaysan. Ha. Seni yiqitib, domlalar charchamaydi. O'qishga kepti, o'qishga. Men garay emasman. Bilib turibman. Bilaman o'qishga kelganini. Qaysi? Yana o'sha institutmi? Ha, o'sha qarda ham kidek. Yo, senga bitta maslahat. Sen endi bu yil san'at institutiga kirgin, xo'pmi? Voy. Artistga o'xshab qopsan. Qo'ysizchi. Yo'q, xafa bo'lma, pochi hazillashyaptilar. Turishida qara. Estrada ashinachilariga o'xshaydi. Mikrofon ushlasa bo'ldi. Yaxshi. Sultona qara, bizdan xafa. Assalomu alaykum, Bahrom aka. Sulton. Qalaysiz? O'lini ahvolini qara. Rahmat. Hamma o't bosib yotibdi. Tozalaydigan odam yo'q. Ana u sultondan o'p shun foyda yo'q. Dadasi. Onasiga o'xshagan g'irtta kasalta. Ay dadasi. Bu o'qishga kelgan. Ha, yaxshi. Garay emasman. Mashoyixlar nima deyishgan? Ha. O'qish, o'qish va ish deyishgan. O'qiydigan odam ishlab ham turish kerak. Oyi.
biz bir aile bo'lganimizdagi. A, Bahrom. Shunday, shunday. Qani, olib kir ichkariga. Hurmat ko'rsatdik. To'xta. Nima bu? Buni sizlarga oyim berib yuborgandilar hisobda. Qani be qolchi? Nima bu? Mana. Qatti qurt bilan eski turshak bo'lsa kerak, a? Voy, nimaga unaqa deysiz? Yaxshi narsalaringiz bor. Yo'q, bor ichida. Olchi. Rahmat, rahmat. Mana qara, ey qizim, ol buni. Sekin olib kirib qo'y. Meni yotoqxonamga qo'y. Xo'p bo'ladi. Temalaring. Endi gap bundoq. O'zim o'rgilay. Xonaning qaysiligini bilasan, a? Ha, har doim kidek. Ha, endi xafa bo'lmaysan. Azgina chanchung artilmagan bo'lsa qo'yib olasan, a? Qo'ysiz-chi, hammasi joyida. Ha, mayli, o'zi qo'zilar. Mana, o'zi qo'zilar. Bu yerga ana Sulton Murod yordam beradi. Xo'p, xo'p. Sen Sulton Murodga yordam berasan, a? Mayli. Mayli, chamadini ko'tara qol. Bora qol, hamma narsalaringni joylashtir. Oshga chiqqin. Xo'p bo'ladi, xola. Osh tayyor bo'ldi. Oshga chiqsin. Qarindoshing keldi, bundan buyon osh qilasan deb faqat. Ha? Sultan! Ha, Sultan! Ha, dede! Gördün mü? Senge yardımcı geldi. Yaşlı bir tımaz kısa, komutak yine kıp yaradı. Bıptı. Başka iş yine kıp yaradı. Kim yönetirip kalsın, dede? Hiç Türk'in kursun olsarım, ben seni kursat koyma öyle işte. Dede, otmayın! Yat, var mı sende ozu? Buldu, hop. Bir kelle yapsın. Kıdem ben ki. Miyem var mı seni? Gel, varız. Öyle hemen değilsen. Ah, ah, ah. Ah, ah. Ey, uruşu bilesen mi ozu? Kaçağın karası kelteyip gelesen. Dedeyin kanı. İşte öyle dedem. Haa, bak teşeğini yapıp çıkıp elmenge. Ben şoğullanı yapmam. Çempiyon bol şimdi. Oo, ben seni yapır yapmam. Beni kara, teşeğini belgin de yapmam. Uğrasan uğrasan koline iş ve kalkayım mıydı? Hey! Ye? Nasi! Haz. Ha, ki? Teşan ab çıkmıyor. Kaçan karasın nazıma nazıma. Bekle ki. Mamına kare. Mamına kare. Sen sizki kokşayı toba kıldım. Ben nikahşı bilen bu küçü bu miydi? Aş iş gerek. Koy ya koy koştan aş isen. Dengirleti uğrasan. Bildiğin mi? Muhammed Ali'ni işitken misin? Ha işitken. Anı uşu Taşken'e gel aş işi organip gitken. Ne ki cihan çimpiyonu buldu? Çün değil mi? Assalamu aleyküm İzzet Eke. Yaşı mısınız? Yaşı mısınız? Ha Aki. Teşan ab çıkmıyor dedim. Aki, okşu geç kalıyorken de, o siz apçıkı beri kalıyın. Hani, hani vurçu, vur, vur. Bu apçık verdi de. Ya, vurçaydı. Hop, hop, doyum şuna kadar. Bunu apki ver, bunu apki ver. Şimdi seninle kaldı ha, benim kurum ha. Sansalar mansalar mı? İt itke, it kuyruğu gel mi? Ha, vur. Ha, vur sen ki. Bir rabdek hiç kör koyayım ha. Bana teşe. Apki kızım. Sizga teshamas. Ego o'kirdim-da. Ego unaqa behurmatsizlik qilmalaring, tushundingmi? O'zlar olib chiqib bersalar bo'lardi-ku. Sekin, sekin, asabiylashmasdan gapirgin. O'zingda katta gapirganda hurmat qilish o'rgangin, tushundingmi? Kechirasiz. Har qalay qo'shnimiz. Dada yoshida katta bo'lgan do'stim bo'lsa, hali shoshmaydi. Ular qizingdami? Bilmadim, onasi bilan qayergadir ketishdi. Bilasanmi qizim? Bitta bolaga 7 ta qo'li qo'shni ota-ona deyishadi. Ay canım, rastı çarçık gitti. Şunca narsan uzun kutarıp geliyormuş. Ay, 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 ay. Çarçadım. Oye, ay canım, kumata sakıldı bari ile de bu sallı doğru gəpin. Amma lekin bizə ana bazar ucalıq qoyganımıza hamma korsun. Soğukçılar gelirken de bilirsin. Vay, mahallada duğduğu gəpursun deyim ben de. Yürü kızım. Ay, yaxşı gəlir. Ay, yaxşı mısın? Sağla, yaxşı mı? Aha, çıplaylar, çıplaylar. Ay, İzzet Ako! İzzet Ako! Hey, Yirgeç, yakışmışsın, kaleysen. Ana, siz etken şoğlarını civarıma kılıçsın çıktın bu yerge. Yani ne melek etsen? Ya, azgini ben darahlarını şoğlardan baykışı yaptın da koyun. Ayı bir hay, darahını keseyim mi? Ya, darahı kesme, epekayı keltirip koyun diye yapma. Hayır, epekayı keltir olma, ku akacağım. Hay, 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 Yirgeç, şimdi misin? Kesme! Hey Yirgeç! Aklini yık! Hoppa! Yani ne beni kesey? Ya koy buldu! At siz için darağını takiden kesey mi? Ay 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 Yirgeç! Yok uzun mu kesey mi? Karzini kaça verirsen? Koy bitti kara! Akacan bitti kesey! Siz için bitti kesey! Ya ölgen otağınızda bir kuf suf kılıp çakarıp keley mi? Ben bilen kalın idiler. Ruhları gelip bir sizi. Qiynasin mi? O menga qara. İlla billa otangni ruhi go'riga tek turib, sanlarni bir qiynab, qarzini bermasang. Senga la'nat bilan yapsan o'zingni o'zing. Ha, alam qildimi? Yo'qol ko'zimdan. Ha, hali ruhini chaqiraman. Sani bir qiynaydi Izzatjon. Sen de pulini qaytarib berasan. Hali bir lo'lini, pulini bermasang, xudo ko'rib turibdi. Yiqilib o'l. Va!
Allah'ın kursun. Oy vay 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 vay. Ay çerçedim. He hatun, yaş geldiler iyi mi? Esselamu aleyküm. Taruz yiyor mu? Uff. Turtu taruz olsalarin ular mıdırlar iyi? Dede, ozi peşkom barıp geliyapmız matatsikılsız. Yana turtu taruzmuş, başımızda ap gelemiz mi? Oye, mamla kahkoyi. Ha indi ozingden kur. Hazır barıp çı, oca ölgen otayını yana çakıraman. Arvahı gelip bir senleri kıynasın, hali kuru zellemenden. Ha yergeş, mecanlar kıyasın. Assalamu aleyküm kalacağım, yakşı mısınız? Sizden şu yerine külüm ha şu yerine yok ey. Hakime kelini başı bazardan çıkmaya koy. Şu yerine şu yerine köp nefsi bulup kalacağım. Hatunu hareketi şekilli. Laf Ruz degen kızı var ki o matasekil haydi. Yok ey. Şurada şokta şu kızı. Benim nemel bilmedi ya. Öyle ne? Ha opacan. Tırılletip biyak otadı. Ha. Çünkü soğuk çıkıl yaptı mı ha? Ana çünkü soğuk çıkıl yaptı da. Ha kudaga şükür kutulmuş kıza ergen. Ben öyle. Hovli misin? Hovli iken ha, karaya. Assalamu aleyküm, yakırrak. Hop hop, Şiram, bunu ne de? Onda rahat dur. Bana, bu şey burçaya yakışırak yedi mi? Yakırrak. İçkere gekirmeli paypa salı. Uzini kulge al, bir şustrayı bu diye. Tabii. Vay, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaxshi misiz? Keling, yaxshi. Yaxshisiz, egachi? Yaxshi. Ishonmisiz? Omonmisiz? Ha, yaxshi. Yaxshi yuribsizmi? O'zingiz. Siz ham yaxshimi? Qani, marhamat, o'ting. Tinchmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Bolalaringiz yaxshimi? Xudo. Izzat aka, kiringmi? Xudo, shukr, izzat. Bormi o'zi? Borlar. Chaqir boring. Dadasi? Dadasi, İzzat aka? Kela qoling, mehmonlar keldi. İzzatjon aka, keling. Hozir, hozir. Mana kelyapman. Maryam opa, meni Shohruxxon deyish sizdan chiqmasin, xo'p? Ha, keling. Kim ekan bu? Cho'pirchi sizdan men. Assalomu alaykum. Maryamxon. Bormisiz, İzzat aka? Borman. Nima? Meni esingizdan chiqarib yubordingizmi? Ha endi. Endi haligi. Chet eldan tovarob kelgan ekansiz. Bor, bor, bor. A biz bechorani xabardor qilamiz. Unday qilma. Yo, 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 yo. Hech ham unday qilma. O'limman. Biz ishdan chiqarib yuborma. Voy, sen joydami? Kechirasiz. Maryamxon, sizni ishdan chiqarib o'libmizmi? Sizni ko'rib boshimiz osmonga yetdi shundaymi dadasi? Ay. Voy. Juda yaxshi-da. Boshingiz osmonga ketganidan biz ham Erkinjon bilan juda xursandmiz. Ay, Erkinjon. Hozir mana shu Erkinjonni sizning qizingizga ko'rsatgani olib keldim. Xullas, Nurilla ota, meni o'g'lim bor. İzledekini kızı bağırdı deyelerdi. Yordamçılarımla hem yubarmay. Şahsen uzun geldim sizinle uyuyengizge. Rahmat Maryamxon. Eğer siz kızengizini beredgen bolsengiz, Nurilla ota, ertege yok toyunu başlayıp yubarmakçılar. Toy deysiz mi egeçi? Yok madem. Kızımız hali yaş. Yaş? Neçin gittirdi? Yigirmege endi. Vay. Oy oğlum oğlum. Yigirma yoshda men ikkita bolani onasi edi. Voy nima dediz sizlarga? Mana gap shu. Ko'nglingizga kelmasin u. Men har qanday ishga aralashmayman. Lekin qo'l urib aralashadigan bo'lsam, oxiriga yetkazaman. Meni eshiting. Bu yerda boshqa gap bor. Qanaqa gap? Qanaqa gap bo'lishi mumkin bu yerda? Qo'rqib ketdingizmi? Voy, qo'rqmang. Hech ham qo'rqmang. Ortiqcha gap bo'lmaydi. Hech qachon. Yo'q. Yo'q. Unutmamiz. Gapir. U ne qadar qani dasturxon deylar. Marhamat, u yerga o'ting. Rahmat, rahmat. Hali mendan ko'rasiz. Oh, mana mehmon do'stlik, bu noz ne'matlar ol.
Ay. Kana kana. Kim kana? Otur. Kana. Kana amin. İlahi amin. İki aşkı şakara bakli bozu. Allah'a ekber. İşici adam bunu zuzu. Ha? Katara turganda o'zi omi qiladi. Yo'q, izzijon aka, izzijon aka. Yo'q. Jahli chiqmasin. Juda ham mo'min, qobil bola, juda ham odobli. Otasi juda ham yaxshi tarbiya. Ko'rin turibdi. Tayinlashganda har joyda duo o'qib yurgan, deysa ham hamma yadashib ketdi. Yo, endi o'zidan o'zi duo qilaveradi. Endi xafa bo'lmang, xafa bo'lmang. Katara turganda. Ol desam ham. Olinglar, dasturxonga qaranglar. Oling. Yana shuni aytishim mumkin. Xo'sh, xo'sh. Bola ichmaydi. Yo'q. Eng kerakligi ichmaydi. Chekmaydi. Qizlarga umuman qaramaydi. Qizingizni qo'llida ko'tarib yuradi. Voy, keragi yo'q. Qizimizni ko'tarib shuni. Mototsikli bor qizimizni. Yo'q, e. Mototsikl haydashni bilasan, a? Yo'q. Biladi. Biladi. Qizingizni o'tkazib, dala yo'qirlarga olib chiqib ketadi. Hammasini biladi. Ha, bilasan-ku. Endi shu gapni bir joyga qo'yib, Nozaninni ko'rsak yaxshi bo'lardi. Ko'rish mumkin emas. Voy, mumkin. Ana? O'zing bilasan. Mumkin dedilar-ku, zotaki-ku. Uzr, kechirasiz. Rashk qilyapti. Voy, kinaga qo'lingizdagi panasni tashlab chiqing. Bekorlarni aytibsan. Siz salomatligingiz yaxshimi? Charchamaygina kiribsizmi, bordam? Ana. Mana bizning qizimiz. Otasining qizi. Yakka yagona qiz. Mana bizni qizimiz. Adabini ber. Go'zal. Juda go'zal. Haqiqiy. Ayshifa. Shohruxxon. Baxting ochildi. Shohruxxon. Ko'ryapsanmi? Ey, hayding, hayding. Tezroq bo'ling. Hozir, hozir. Ko'p kelishing. Mana, ko'ryapman. Tezroq. Bo'ldi, bo'ldi, mana ketyapman. Qani qo'ydamsiz? Tezroq bo'ling. Hozir dedim-ku. Tezroq hayding, bo'lmasa cho'briga berboshsiz. Kech qachon? Dillaga ke rakhna, doli saja ke rakhna, mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. लेने तुझे वो गोरी आएंगे तेरे सजना Qo'shmasin bu nida. Meni cho'priga berishmoq. Chunki sizga. Qo'ying. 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 Men ismim Chopra. Qayerga ham qochasan? Men ismim Chopra. Chopra. Men ismim. Men ismim Chopra. Kobra. Sen gapiryapsan. Qarang, siz bunga. Bo'lmang, u sen men bilan Qo'ymaysan. Erkaksan u. Sabimga tegmaydi. Bu qo'llarini sindiraman. Nega tegasanmi yo? Nima gapi? Hozir o'yin tegasan. Yo'q, tegmaydi. U menga tegadi. Shu operatsion qo'l avlodidanmi? Seni gapiryapman. Ana, qo'lam kelar. Hay, hay, hay. Ana, yaxshi bo'lsin. Qo'shmaysiz, kimsiz dedi. Cho'g'ini ol. Kimsiz? Joshasi bor. Men buni olsa bo'laman. Qo'y var. Qo'y var. Qo'y var asan. Ey, yaxshi ko'raman qiz esa, menga bering qiz esa. Ha, ha. Mayli, mayli. Bo'lmaydi, yaxshi. Sochi borgan.
Sen de yiğitke bermesem kimge beremen? Kara kanda yaraşıp kutsan bana. Yok oğlum. Diyapsız. Bana. Lebbi. Kerak kerak xolaylik. Yoshlar xoli qolib, bir-birini tanishib olsin. Biz jon bilan ichkariga kiramiz. Ha. Sanatini ko'rsat. Bir ko'rsat qo'y bunga. Yuring, qana xotirman. Voy, voy, zatakam o'zi, ha? Aha. Aha. Hey. Ha? Turi. Yo. Turi. Yo'q. Biyoq keling. Hozir. Voy. Nima? Erkan. Dili. Uf. Nazi, qarisan? Voy, nima balo? Meni to'yim ko'rmasdan ko'chib ketyapsizlarmi? Ko'chib ketyapsizlarmi? Nima bo'lyapti? Nazi, menga yana sovchi keldi. Biri jinni, bittasi babichka taqib olgan, bittasi do'ppi kiyib olgan, menga yoqqani yo'q. Dilafroz, kelgan kuyov qanaqa ekan? Menga yoqmadi. Bilasanmi? Nega? Jinni, menga 5ta bola tug'ib berasan deydi. 5ta? 5ta. Aka, voy, eshitdingizmi buni gapini? 5ta? Tavba qildim. 5ta. Voy, aka, bunga yordam beraylik. Yordam. O'zi yordam so'rab kelsam, yo tep ketavering. Qiynalib qopdi-yu dugonam. Hech qanaqa yordam bera olmayman. O'ylang. Bahrom akam ham uyda yo'q edilar. Qani, bir o'ylab ko'ring. O'ylab toping. Bu jinnini qanday qilib? Ye, topdim. Xo'sh-xo'sh. Nima? Sigareting bormi? Sigaret? Men top beraman. Yo'q. Ey, bitta cheksenchi. Ey, qo'rqqandan suruv oladi u kuyov bola. Endasi qochib ketadi. Men sigaret chekib chiqamanmi? Bunu kolye etsem üstümden bir ümitiyim ben. Doğrusu de, menden yordam soradayım, ben fikrimi ettim. Başka ilacın hem yok. Tutma doğru. Akem hak. Hala ki zamanavi kızlardan soğukçular kaçadı. Aldı ki bana sen de bana bunu desin gelesin. Çün değil mi? İkinci Mart'ı kolasını hem kursat mıydı? Tutma doğru. Rastlarım sigaret çeksin, kaçıp gitmedi. Shunday sigaret olasan, deb tortasan bu. Ostakamiga chekishim kerakmi? Yolg'ondan chekasan endi. Ha, o'xshamasa-chi. Qo'lingda o'ylatasan mana bunday qilib. Chekish shart emas? Shart emas. Qochib ketadi, gugurt ber deysan. Voy. Bishdashi. Ketdik. Dilafruzxon, bilasizmi? Men sizga boya to'y haqida gapirmoqchi edim. Ketib qoldingiz. Gugurt bormi, gugurt? Gugurt yo, nos bor. Mana. Mana gugurt olib qo'ygandim. Shashlik yegani olib qo'ygandim. Chikovliman shashlikdan keyin deb. Dilafruz. Men uchun juda ham qadrli bo'lgan inson. Nahot senga dilimdagini ochib sochishim uchun boylik kerak bo'lsa. Nahotki shu boylikni deb senga erisha olmasam. Ko'zimni cho'qiganday har kuni uyingga sovchi keladi.
Lekin o'sha kelgan sovchi seni deb kelarmikan? Seni diling, seni orzularing deb kelarmikan? Hozir odamlar juda ham o'zgarib ketishgan. Ularga qiz emas. Boyligi, bankdagi shotlari, dang'alama uylari shuni bo'lsa bo'lgani. Farzandi bilan bo'lsa bir chaqali ishi yo'q. Faqat o'z kelajagini o'ylaydi xolos. Ona. Qani endi yonimda siz bo'lganingizda edi. Balkim hammasi boshqacha bo'larmidi. Ko'zi faqat boyligu hashamatni ko'radigan insonlarga bu dunyoda sevgi, mehr, muhabbat borligini tushuntirib bera olardingiz. Dada, o'zingiz misiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Pasqa tush. Tush. Oh, seni. Maqyubsiz dada yarim kechasi. Oh, seni. Oh, seni. Bonam ahval. Nima ahval deb so'rayapman sendan? Operatsion tizimlar boshqaruvi oldida ishlaydi. Ergashni qarzini bermasalar, bir haftadan beri qabrimni boshidan ketib, qachon uni pulni berasan? Ber! Dada? Endi? Puling yo'qmi? Mana, sandi ustidagi ko'rpa ichida yaraq-yaraq turibdi pullaring. Dada uni? Turibdi. Endi bu ergash meni rosa qiynagan. Menam biroz qiynab, keyin beraman. Dada? Amaliy DT tarkibiga quyidagi. Bir oydan beri uyingdan sovchilar arimayapti. Ha endi. Nima? Boyligiga uchayapsanmi? Dada, axir endi. Amaliyga uchayapsanmi? Yo'q, dada. Mana. Bahromga ber, Bahromga. Ha, pocha. Hammachalar ziqib qo'ydim-ku. Seni chaqirganim yo'q. Xo'p. Bahrom, pokiza bola. E'tiqodli mehnatkash. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa albatta oliygohga kiradi. Qizingni baxtli qiladi shu. Bahromga ber, biz otalar. Farzandni taxtini emas, baxtini o'ylaymiz, o'g'lim, baxtini. Dada, damasgini o'ylaydi. Bunda sabr qilsangizchi.
Keyin men bularni ikkalasini qo'shqo'llab boqamanmi? O'g'lim. Sen meni aytganlarimni qilsang, kam bo'lmaysan. Men endi boray. Qara, tong otib qopti. Meni onang poylab qoldi. Men endi bormasam bo'lmaydi. Dada? Bu yerda ham soat ishlatasizlar-mi, a? Men ketdim. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Omon bo'l, bolam. Bo'pti. Qarzingni uzish esingdan chiqmasin. Oyinga salom. Omon bo'l, bolam. Tez bor oyim bilan birga keling. Onangni tinch qo'y. Ona jonim. Hay dadasi, tush ko'rdingizmi? Kim bilan gaplashyapsiz? A? Nimaga joyingizni alohida qilib chiqdingiz, a? Bilaman sizni. O'sha Maryamxon kelgandan beri sizni tinchligingiz yo'qoldi. Mana shu yuragingizni berib bo'psiz, a? Yo telefonda gaplashdingizmi, a? Yo naushnik qo'ydingizmi, a? Bo'pti. Men uyim, joyim, bolam, chaqam deb yelib yugursam, siz qiladigan ishlarni hammasini o'zim qilsam, siz Maryamni o'ylab o'tirsiz. Bo'pti, orani ochiq qilamiz bo'lmasa. Meni javobini bering. To'yib bo'ldim men. O'sha Maryam bilan yashayvering. Ha, Maryam o'lgur. O'sha kelib ketgandan beri halovatim yo'qoldi. Mana joyingizni ham alohida qilib oldingiz. To'g'rimi? Birinchidan men senga tush ko'rdim deb aytganim yo'q. Ikkinchidan Maryam emas, otamni ko'rdim. Men qayerdan bilaman? Otam bilan gaplashyapman. Qanaqa otangiz? Qo'ysangiz-chi. Otangiz o'lib ketganlarga 3 yil bo'ldi. Nimani ham tushunarding? Otam bilasanmi? O'lib ketgan bo'lsalar ham baribir farzandlarning g'amini yillar. Mana hozir ham kelib tushimga kirib qizingni anu takasalchan jiyaning Bahromga bergin deyaptilar. Nimani ham tushunardingsan? Ha, bocha. Yo'q, xolayiqqa. Xo'p, o'zlar chaqirishadi, nima qayda borishadi? Ey, otangiz ham hech go'rlarda tinch yotmasa kanlarda. Tinch yotmaydi go'rlarda. Bahrom, Bahrom. Nima so'qadi o'sha Bahrommi? Ana shu takasaldagi beraman bu qizimni. Shunaqa dedim. Men ham aytdim. Avloda hammasi takasal deb bo'lsa, ularga bermayman dedim. Sen ham dadangga aytib qo'y. Qizini bermasa kan degin. Tushundingmi? Otangiz to'g'ri aytibdilar, dadajonisi. Kiring, damingizni oling, oyoqlaringizni uqalay. O'zingiz ham bir o'ylab ko'ring. Dilafroz, nega keldik bu yerga? A kinoga bormaganimizdan keyin chi? Kinoga borsak boshqa xayollarga borishadi odamlar ko'radi. O'zi sochimni ham bir allambaloq qilib qo'yding. Qishloqdagilar ko'rsa nima deb o'ylaydi? Hech kim tanimasa ham kerak. Soqolimni ham olib tashlasammikin, a? Bu yerda shunaqa moda. Shaharda yurganingizdan keyin shunaqa modada yurasiz. Mana hamma shunaqa qilib yurib. Odamlar yuraveradi bu yerda. Bizani qishloqda echkilarning sochini mana shunaqa qilib olib qo'yishadi. Poldoksmi, bir nimalari. Yo'q. Dilafruz, men senga bir nima beraymi? Nima ekan u? Mana. Kimdir olib keldingizmi? Yoqdimi? Rahmat. Dilafruz, men chiroyli bo'lib ketyapsan, kundan-kunga ochilib ketyapsan. Katta qiz bo'ldim-da, endi suvchilar kelishyapti. Va anu Shohruxxonmi? Era juppa he japane, era juppa he japane, sochilikka boryapman. Dararararalala, dararararalala. Ha, nima unda? Bo'ldi qiling. O'zingiz-chi 4 yildan beri kelasiz. Yiqilasiz, ketasiz. Yana kelasiz, o'qishga kira olmasdan ketasiz. Yana qancha siz o'qitishim kerak? Naqada qari qiz bo'lib qolib ketaman-u, a? Bo'ldi, bo'ldi, Dilafruz. Uydagilarni jo'nataman. Ozgina kutgin. Xo'p. Qachongacha kutamasiz? Ayting menga. Voy. Uylchi. Xudo xolasa aniq kiraman. Sovchi ham yuboraman. Zot. O' zot. Zot aka. Amin. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsa, har bir insonning farzandi baxtli saodatli bo'lsa, Alloh. Alloh akbar. Ilohim, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi qo'yinglar. Xush kelibsizlar. O'zgarmabsan-ku? Ha, o'yin to'rtoq. Men aja maqsadga o'tsam, ja o'zing bilasan, ja mehmonchilik kelganim yo'q. Aha. Nima deb tushuntirsam? Mana bu qarshingda turgan bizni jiyan bo'ladi o'rtoq. Ay, shunday aytdi. O'zi boksyor o'rtoq. Ja, anaqa shug'ullangan bo'ladi. Shunaqa degin. Ichmaydi, chakmaydi. Hech anaqami yo'q. Anaqa bo'ladi.
Aha, ko'rinib turibdi. Xuddi bir portretdek bo'ladi. Xuddi chizib qo'yilgan o'xshaydi, qara. Bir qultum suv. Mana, chizib qo'yilgan degan shunga bir qulchilikka kelib, o'sha qizingni shunga olib berib, bir quda bo'lsak. Uzilib ketmaylik deyman-da. Sen bu yoqqa shaharda, biz qishloqda ancha uzilib ketyapmiz o'zi. Shu yaqin bo'laylik degan maqsadda kelib. To. Demak, sen bu yerga mehmon bo'lib kelganing yo'q. Mehmon bo'lib kelganim yo'q. Ha, sovchilikka keldingmi? Sovchilikka keldim. Endi Normurod gap bunda. Qizimsan. Men ikkita qizimni qishloqqa uzataman. Uchinchisini albatta qishloqqa uzataman. O, uzilib ketmaylik deyman-da. Uzilib ketmaylik. Ha, albatta. O'zimga qishloqdan uzoqlashib ketdim. Ko'rishib turaylik. Bizam. Hani maqsad ko'r. Endi maqsad ko'rsam 40 ta qo'yib beraman. Ye, 40 ta qo'yin nima bo'ladi, o'rta? Yo, yomon emas hozir kunda. Yo'q, osmatdi o'ynab. Hisob. Voy. Shunga 40 ta qo'yam yetadi. Voy, menga qara, qizim o'qigan, matematika haydaydi, ham o'zi pul topadi. Bildingmi? Ishbilar mol. Erini o'zi boqadi. Xullas kalam ko'rib turibsan, baquvat. Qon. Manaman deganim suvga borib, suv ichirmasdan qaytib olib kelish mumkin. Shuniki ham jappachaq yigit emas. Manaman degan yigit. Ikkalasi bitta mototsikl minib yuraveradi. Ey xotin, eshityapsanmi? 40 ta qo'yib beramiz. Men 60 ta deyapman. Men o'zim. Voy dadasi. Ey 60 ta ham kam o'zi. Qishloqdagilar eshitsa uyat bo'ladi-ku. 40 ta qo'y. Yomonmi 40 ta qo'y? Qo'y. Dadasi savdolashishga uyalmaysizmi? 40 ta qo'y yomon qo'ymi? E kam bo'lmaydi. E 40 ta qo'y berim, mashinani teng yarimini o'zimiz to'lasak. Yarimini? Alam. Ha, bo'pti, 60 ta qo'y bitta mashinaga tasha 500 ta qo'y ko'p o'rtoq insonman. Qo'ying endi. Ey, nima qo'ying? Nima qo'ying? Qizingiz narsamini sotib yuboradigan? Joyi tayin. Mana bizga Kamolotda uy beryapti. Kalitlarini ham berib 20 ming uzib ketadi. Uyi bo'lsa, joyi bo'lsa, 40 ta qo'y bo'lsa, boshqa nima kerak ekan? Ey, men uzatganimdan keyin menga farqi yo'q. Qayerda turadi? Uyda turadimi? Hovlida turadimi? Borana, hurmating bor, 55 ta qo'y bitta mashina. 55 ta qo'y. Tashab olmasin. Portretga qara. 40 ta qo'y bor o'zi buni. Nechtasi 30 ta qo'y beraman desa bermadim-da men. O'zi oshnog'ingachilik hurmati. Agar begona odam bilan kelganda bu portretning 100 ta qo'ydan kamini olmasdim. Turqini qara. Ha, shuning uchun xop deyver. 50 ta qo'y mashinani yaqin. Voy, qishloqdagilar eshitsa nima bo'ladi, a? Voy, uyat-ku. Eshitdim. 41 ta qildim, bo'ldi. Yo'q, 41 ta. 54 ta qo'y mashinani yarmi? Yo'q, 41 ta qo'y. Sizga nima bo'lyapti o'zi, dadasi? Qo'ying, odamni uyaltirmang. Saniki emas, maniki emas o'rtoq. 45 ta qo'y bo'ldi. 45 ta qo'y bitta matas keldi. Qizimsan, Normurod. Normurod. Indamasdan rozi bo'lsin-chi endi. Qizimni bir chaqiring. Bir ko'rsin, bir tanishsin. Agar qizim xo'p desa, gap bo'lishi mumkin emas. Shunday qilaman. Hali nozam qilaman, shunday yigitga. Ha, endi qizimsan. Chiroyli. Qayerga qizim? Labbi, dadajon. Qishloqdan Normurodagan kelibdi. O, bu o'sha mi? Ke ko'ray. Assalomu alaykum. Dadajon chaqirdingizmi? Yaqinroq turchi. Meni qizim. Oh, ana, ikkita portret bitta bo'ldi-da. Bularni mosligini qarang. Bu. Hey, esing joydami qizim? O'ldirib qo'yasan-ku buni. Voy! Jaka, men turmushga chiqmayman bunga. Voy, naja! Oyi, nima bu? Voy, yigitga ya! Men bunaqa odamga umuman turmushga chiqmayman! Sovchilarini o'zi bilan olib kelgan yigitlarni birortasida ya, ko'nglim yo'q. Birortasi bilan ham baxtli bo'lishga ko'zim yetmayapti. Voy! Bu nima deganing? Oxir sevmayman ku birortasini ham, nozi. Menga qara, Dilafruz. Unda anavi yigitga tega qol. Qaysi? Anavi kincha qo'shiq aytadiganmi? Menga yoqmaydi. Nima qilibdi qo'shiq aytsa? Asosiysi kincha gaplashib yurasizlar namaste deb. Yo'q. Bor esin ham. Nega oxir tushunmaysan? Birortasida ham ko'nglim yo'q, tushunyapsanmi, o'rtoq? Nega unaqa deysan? Bilasanmi? Faqat
Bahrom akamni. Xo'sh, nima Bahrom akamni? Ey, bori, aytgan edim. Dadasi. Nima deysan? Nima qilyapsiz? Ovqat tayyor bo'ldi-ku. Nishim bor, ichmayman. Kayfiyatim yo'q. Nima bo'ldi yana? Yana o'sha Maryam xonni o'ylayapsizmi? O'sha kelib ketgandan beri rosa o'ylaydigan bo'lib qoldiz, ha? Xotin kishi. Qadimgilarning gapi bor, bilasanmi? Buni bo'lmasa, mayli u yog'ini aytmayman. Seni shundan boshqa fikr xayoling yo'q, ha? Men bilasam nimalar to'g'risida o'ylayapman. Nima to'g'risida o'ylaysiz, ha? Ha, undan ko'ra qizingizni o'ylang. Men qizimning baxti to'g'risida o'ylayapman. Qani endi hozir? Otam yonimda bo'lganlarida edi. Maslahat qo'yim otam. Choy iching dadasi. Ey, ichmayman choyingni. Nima qilasan meni xayollarimni buzib? O'zi dadam tushim kirmayaptilar necha kundan beri. Ana u kuni keldilar deb gapirgan edingiz. Endi tushimga kirmayaptilar deysiz. Qaysi bitta gapingizga ishonay? Nima qilsam tushim kirar kirlar? Otajon. Sizni sog'indim. Tushlarim kirganingizda maslahatli gaplarim bor edi. Men bilan maslahatlashing. E, sen bilan nimani maslahatlashaman? Ha, unda kim bilan maslahat qilasiz? Ey, o'chir. Bo'ldi. To'xta. Topdim. Yo'lini topdim. Nimani? Dadam xudo xolasa bugun albatta tushim kiradilar. Mana ko'rasan. Qos qilaman. Ey, voy dadasi, qayerga? Meni mishim bor. Senga chot beramanmi? Ha, ovqat yeb keting. Ey, Muzaffar. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Tuzumisan? Rahmat. Muzaffar, xizmat aka. 200 ming pul kerak bo'ldi. Ozgina yordam berib tura olmaysanmi, aka? Ertaga ertalab shunda qaytarib beraman. Mayli, aka. Hozir kutib turing. Hozir. Mana Zat aka. Ertaga olib kelib berarsiz. Beradigan joylarim bor. Rahmat ukam. Sotqirlarni olib kelib bersiz. Qanaqasi bir? Ertalab soat 8 da qo'lingda bo'ladi. Sog' bo'l. Xo'p bo'ladi aka. Ishondim, rahmat. Omon bo'l. Sog' bo'ling aka. Salom qo'ying. Olib kelib bersin de ish qilib. Yana qarz oldingmi? Yana ruhimizni bezovta qildingmi, bolam? Men bu qarzni ishlatish uchun emas. Siz tushimga kiring, siz bilan suhbatlashing, ozgina mazza qiladigan maqsadda olaman. Buni pullarni ishlatganim yo'q, ana turibdi. Mana siz bilan gaplashdim, hozir olib chiqib beraman dadajon. Hech kimdan hech qachon qarzdor bo'lma. Bo'pti. Nasib qilsa, ringda ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Xo'p deyapman u. Mana. Hakima! Voy Hakima! Qayerdasan? Yerdaman. Ha, Hakima. Ha. Meni buyrug'imni eshit. Darvozalarni yop. Voy, nima? Bo'ldi. Bugundan boshlab sovchi kutish yo'q. Nargizani qaylaga topildi. Voy, kimga dadasi? To'g'rimda da. To'g'ri. Kimga bo'lardi? O'sha Bahromga. Kim bilan maslahatlashyapsiz u yerda? Meni ishim bor. Dadam bilan maslahatlashdim. Xursamizda da. Barakalla. Sen xursansan, bilaman uni. Ana yop darvozani. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi dadajon, hozir. Qo'ni qo'shnilar, eshitvolinglar. Bugundan boshlab sovchi kutish yo'q. Men kuyov topdim. Aytinglar, olishsin mashinalarni. Bo'ldi, sovchilar kelmasin. Qizimizni urashtirib qo'ydik. Ha, bo'ldi. Hamma to'yga buyursin. Salomat bo'linglar. Sog' bo'ling. Voy, to'yga marhamat qilmanglar. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Men akam yutdilar. Siz akam chempion bo'lsa, qizimni beraman degandingiz. Akam chempion bo'ldilar. Televizorda ko'rsatishdi. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Endi, vaydangizda turasizmi, Izzat aka?
Ha, endi qizimisan. Hamma chempionga qiz berursa, ko'chada qiz qoladimi? Omad bersin. Akenga ayt. Aken chempion bo'lsa, yaxshi keluvchi. Xabar bergandingiz-ku, uni beraman deb. E, qizimisan. Men aytaman-u, qaytaveraman. Sog' bo'l qizim, baxtli bo'linglaring. Zotaka. Toychoq kishnay deng ot bo'ldim deb yor yor ot bo'ldim deb uyda kelin yig'lay deng ot bo'ldim deb yor yor ot bo'ldim deb yig'lama qiz yig'lamayey to'ysaniki yor yor to'ysaniki ostonasi tillodan o'ysaniki yor yor o'ysaniki doka kuylay sutim onam yor yor sutim onam oq sutinga rozi bo'la ketdim onam yor yor ketdim onam qiz bola palahmon tosh qayerga otsang o'sha yerda tosh qotadi bola. Ilohim, sen ham borgan joyingda tosh qotgin. Seni ko'rib kelinligim esimga tushdi. Hammasi bir pasda o'tib ketar ekan. Qizim, yuzimizni yorug' qilding. Qara, qanday yarashib turibdi. O'zim o'rgilay. Ilohim baxtli bo'lgin. Buvingdan qolgan bular senga nasib qildi. O'zimma aqlligim. Voy, bu muncha chiroyli bu uylaring. Ham bu yo'llarni ham asfalt qildirib qo'ysanglar juda chiroyli bo'lar ekanda. Ehtiyot bo'l. Hey, yiqilishma. Dadasi, uylarni chiroyliligini qarang. Voy, bu vay, bahri diling ochiladi-ya. Voy, havosini, tozaligini qarang. Chiroyli ekan-a. Davlatimiz yosh oilalarga mana shunday sharoit yaratib beryapti. Qarang, qanday chiroyli. Ham shinam. Qizim. Voyjon. Endi shu yangi uylaringda baxtinglar ochilsin. Voy. Ey, xotin, buni ko'ryapsanmi? Ya uncha-muncha odam qila olmaydi buni. Qo'yman, baraka top. Qani ko'rsatdi. Lekin Muhammadjon, xafa bo'lmagin. Qizimni peshanasiga Bahrom yozilgan ekan. Qani edi qizim, ikkita bo'lganda bittasini senga berardim. Siqilma, o'zim topib ber. Endi qizim, mototsiklingni qo'yasan. Mana shu uyda uyim, joyim deb yashaysan.